Aka, yili nechi buni? 20 ga. 20. Краска si qanday ekan? Toza, aka. Xo'p, hurmatli do'stlar, yillari 2020 yil, краска lari top-toza. Balon holatlari yangida bo'lib turibdi. Xo'p, bismillah, salon holatini bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Chiroyli qilib чехол lar taqib qo'yishgan, обшивка larni ham кожаный qilib qo'yishgan. Aka, motor, ходовой, коробка? Nechta yurgan, aka, bu? 70 ta yurgan? Задний sovuqlar yo'q, ha? Xo'p, hurmatli do'stlar, hali motor ochilmagan ekan. Hamma ходовой, коробка чётко holatda. Задний мост ham ovozlar yo'q, aka. Краска lar hamma joyi top-toza ekan. Bir ikkita joyda vakuum chiqarganmiz. Bir ikkita joyda vakuumlari bor, ha. Xo'p, jigarlar, bir ikkita joyda vakuum joylari bor ekan, qolgan joylari абсолютно top toza краска si. Xo'p, orqalarini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mashinamiz шумка bo'lmagan. Xo'p. Propanda mashina. Motorlarni bitta ko'rsatib o'tib ketaman shu orada. Propan gazlari bor. Aka, qayerda mashina bu? Nurobodda mashina. Qancha so'rayapmiz, aka, bunga? 6800 dan kelishtiramiz. 6800 so'rayapsiz, aka. 6 dan kam gaplashsa bo'ladimi, yo'qmi? Oxirgi точка si qancha, aka? Didingizdan narxni aytingchi. Siz orqali kelsa 6000. Aka, 6 ga bitta qimmat aytyapsiz. Yo'q, undan kam. 5600 lar qilsa beramizmi, aka, narxiga? Yo'q. 6 dan sunnatiga bu narsa o'tib berasizmi, telefon qilsa? 6 dan. Gaplashsa? 6 dan bir so'm kam. Oxirgi точка si 6. Oxirgi точка si 6. Xo'p, nomeringizni ayting, aka. 97lik. 97 lik kod bilan. 030. 030. 95 02. 95 02. Avtokreditga barter chiqmaydi. Faqat naqd. Faqat naqdiga bo'lsa. Xo'p, hurmatli do'stlar, oxirgi точка si 6000 6000 bo'lsa berib yuborishar ekan. Propan gazlar bor. Bir ikkita vakuum joylar bor ekan, qolgan joyi краска si toza. Vakuumlarni o'zlari chiqarib kirgizib qo'yishgan. Mashinamiz шумка bo'lmagan, 70 ming kirib пробег yurgan. Motor, ходовой, коробка hamma yog'i чётко, задний мост da ovozlari yo'q. Nomerlarni qoldirib, bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi.